Assalomu alaykum. Hafta davomida siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy hayotimizda yuz bergan muhim voqealar tafsiloti bilan odatdagidek Daryo sharhida birgalikda tanishamiz. Shu kunlarda tadbirkorlarning prezident bilan an'anaviy muloqotiga tayyorgarlik avjiga chiqqan. Bu safar uchrashuv Qoraqalpog'istonda, Nukus shahrida bo'lib o'tishi kutilmoqda. Unga qadar esa ishbilarmonlik va tadbirkorlikning turli yo'nalishlarda faoliyat olib borayotgan biznes vakillari bilan maslahatlashuvlar, fikr almashuvlar o'tkazilyapti, ularning dardiga quloq tutilyapti. Shu hafta hunarmandlar hamda eksport bilan shug'ullanuvchilar ishtirokidagi muloqotlar jonli efirda namoyish etib borildi. Ayrim epizodlarni e'tiboringizga havola etamiz. Hozirdagi bo'lib turgan muammomiz konvertatsiyaga ruxsat yo'q. Ya'ni biz to'g'ridan-to'g'ri so'mdan rublga konvertatsiya qilib ola olmaymiz. Aynan bu surishtirdim. Bu bo'yicha bizda hozir asosiy hisob raqamimiz ipoteka bankda. Lekin bu O'zbekiston bo'yicha aynan mana shu qayta ishlashga konvertatsiyaga ruxsat yo'q. Bizga eksportdan valyuta kelib tushadi, ya'ni to'liq hammasi predoplatada eksportdan valyuta kelib tushadi. Mana hozir ham avgust oyi uchun to'liq pul tushib bo'lgan bizga, dollar tushib bo'lgan. Bizga zarur bo'lib qoladi, uni soliqlarni to'laymiz, ish haqini to'laymizda importga 2-3 oy oldin predoplata qo'yishimiz kerak. O'shanga pulimiz bo'lmay qoladi. Lekin so'mimiz bor. Biz agar eksportga valyuta kelib tushdi, biz uni sotamiz, o'sha soliqlarni to'laymiz, ish haqini to'laymiz, kommunallar bo'yicha to'lovlarimiz bor. Ularni to'laymiz. Endi o'sha sotgan valyutamizni biz konvertatsiya qilib qaytadan olamiz desa, unga ruxsat yo'q, faqat konversiyaga ruxsat bergan. Hozirgi kunda zamonaviy instrumentlarimiz yo'q, afsuski. Sug'urta mexanizmi umuman ishlamayapti. Eksport shartnomalarini sug'urta asosida mablag' ajratish masalasi umuman banklar tomonidan ko'rib chiqilmayapti desak ham bo'ladi. Faktoring, diskontirovaniye degan instrumentlar zamonaviy savdoni moliyalashtirish instrumentlari bugungi kunda afsuski ishlamayapti. Vaholanki eksportni qo'llab-quvvatlash kompaniyasida ham mablag'lar ajratilgan, lekin banklarimiz tomonidan nimagadir asvoyeniye bo'lmayapti. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston chilnochni biznesda hammasini furani olib kelib bozorga qo'yadi. Yig'ib bitta shot, bitta tadbirkorni nomidan qilib, shot faktura qilib, kirimlarini qilib ko'rsatib, hammasi chiqaradi. Hozir 5000 dollargacha chiqib, mana hozir aytyapsiz, mana boshdan eshitib o'tiribman. Tan narxini ko'tarish, aldayapsizlar tan narxida deyapsiz. Kam ko'rsatyapsizlar. Bu uchun to'xtab turing, 5000 dollar bilan eksportda orasida sal disbalans bo'lyapti. I narx ko'tarilib ketadi, narxni kam ko'rsatgan bo'lamiz, eksport i o'sha eksport olib chiqib ketayotgan odam jinoyatchi bo'ladi. Lekin 5000 gacha chiqib ketayotganda pulini kim kontrol qilyapti? Hech kim olmayapti, ketyapti, mayli, lekin mayitda o'sha kirib kelmagan 90 kungacha mana shuncha shtraf, 120 kun, 180 kunga shuncha shtraf bo'lib juda ko'p tadbirkorlar sinib ketyapti. Endi qo'shni davlatlardan, Tojikiston, Qirg'izistondan naqd pul TSHS bilan kirib bankka qo'yilardi, nimagadir juda ko'p bank buni olmayapti. Olayotgani ham o'sha tijorat hayyommi, например, Tojikistondan pichat urib, doverenность berib yuborgan odamni pichatini olib borib, MIDda tasdiqlatib kelishim kerak. Haqqoniy bu olib kirilib kelinayotgan pul deb. Xullas, pul kirib kelishida pul kelyapti. Banklar nimaga olavermaydi? Hayronman. Yirtilmasa bo'ldi-da. Shuni ayting, rosa qiyin bo'lyapti. Hunarmandlar bilan uchrashuvda san'atshunos Natalya Musina O'zbekiston ichki bozori Xitoy matolari va liboslariga to'lib ketganini aytgan edi. San'atshunosning so'zlariga va iqtisodchi Otabek Bakirovning munosabatiga diqqatingizni qaratamiz. Я считаю, что при Хунарманде, Добронеке, это к вам прям, должен быть отдельный комитет, председателем которого должен быть Расул Мирзаахмедов, куда должен входить такие, как Давлат Умаралиев, Лола Сайфи. Ну, я могу войти, потому что эти ткани – это звездность Узбекистана. А сегодня весь старый город забит китайскими тканями. И китайская промышленность на этом зарабатывает миллионы. Но это наши миллионы.
Мы должны восстановить, и это государственная проблема, нашу фабрику Крепдышина с узбекской орнаментикой. Мы должны восстановить, пусть набивные, но узбекские ткани, связанные с орнаментом, вот с таким орнаментом, чтобы не покупали Китай, и как-то поднять пошлины, может быть, это государственного уровня проблема, поднять пошлины на китайские товары. Risoladagi tadbirkor sog'lom biznes egasi avvalambor imtiyoz so'ramaydi. Qolaversa, raqobatchilarni cheklab berishni emas, barcha uchun teng imkoniyatlar va qonun ustuvorligini talab qiladi. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar raqobatga dosh bera olmayotgan bo'lsa, importni cheklash va yangi taqiqlar haqida o'ylashga shoshilmaslik, aksincha, mahalliy ishlab chiqaruvchilarning mahsulotlari sifatini yaxshilash, tannarxni pasaytirish ustida ishlashlari lozim. Iqtisodchining fikriga ko'ra, mahalliy ishlab chiqaruvchilarni himoya qilish kerak. Ichki bozor xorijiy davlatlar tomonidan egallab olinyapti degan vajlar bilan proteksionizmni yoqlash hamon davom etayotgani achinarli hol. Bu qanaqadir yangi yuqumli kasallikka o'xshaydi. Shu ma'noda Savdo-sanoat palatasi raisi Davron Vahobovning elektromobillar uchun boj kiritish haqidagi so'zlarini yana bir bor yodga olish mumkin. Elektromobil, qo'shimcha pushlini to'g'risi nima keragi bor, iste'molchiga bundoq qilish kerak degan narsa bor. Bitta dunyoda rivojlangan davlatlarning foiz stavkalarini sizlarga bir ma'lumot uchun aytmoqchiman. Bu endi bu yerda eksportyorlar o'tiribdi, lekin avtosanoat sohasida Amerika Xitoy mashinalariga standartga javob bermasligi, ular dilerlik bo'lmaganligi mashina narxiga 102% qo'shimcha pushlini qo'ygan. 102%. Yevropa davlatlari 38%, Turkiya 58%, Braziliya 10% va 26 yilgacha Braziliya ham 35%ga ko'tarmoqchi. Endi shu talab qo'yilgandan keyin Xitoy elektromobillari nechi xil bo'lishidan qat'i nazar, Turkiya 50%ga olib chiqqaniga BYD 1 milliard dollarlik Turkiyada zavod qurishga kelishdi. Shu internet tarmoqdagi jurnalistlarga bir narsa aytmoqchimanki, mahalliy ishlab chiqaruvchini faqat bu qo'llab-quvvatlash deganda sal kengroq qarashinglarni. U yerda faqat bu mahalliy ishlab chiqaruvchi mashinasini sotar ekan emas, chunki mana mendagi ma'lumotlarda mana bizda 430 mingta avtomobil ishlab chiqarilgan bo'lsa, misol uchun Turkiyada 1 million 100 mingta va atigi 5 dona brend ishlab chiqarish korxonasi bor. Renault, Ford, Hyundai va TGG o'zining elektromobili. Iyulida razmer nalogi na avtomobili составляет в среднем 100% рыночной стоимости и зависит от объема двигателя. Turkiya nima bizdan orqadagi davlat hisoblanadimi? Agar u o'zini bozorni shuna himoya qilayotgan bo'lsa. Yevropa va AQShda o'nlab, Turkiya va Braziliyada kamida 10 ga yaqin avtomobil ishlab chiqaruvchilar mavjud. Masalan, Turkiya bozorida eng katta ishlab chiqaruvchi Renault'ning ulushi 25% ga bormaydi. O'zbekistondagi monopoliya bilan ushbu mamlakatlardagi raqobatni umuman solishtirib bo'lmaydi. Ikkinchidan, bu mamlakatlardagi notarif bojlarning miqdori palata raisi keltirgan raqamlardan ancha farqlanadi. Uchinchidan, AQShning boj kiritish bo'yicha tashabbuslari doim tanqid ostiga olingan va bu bo'yicha konsensus yo'q. Yevropa ittifoqida ham shunday. Ammo eksport qiluvchilar bilan muloqotdagi mana bu so'zlar hammasidan oshib tushdi. Samarqandda 3,5 gektar zavod bor, Namanganda sliva zavodim bor-da, sushka quritayman. Manga hokimlar keladi-da, eksportni mana anomdan qidaydi-da, tokni uchiradi, gazni uchiradi. A bo'lmasa, tamojinni bitta GDTsini o'zgartiraylik, shu xatirchi ilis eksport Namangandan qilyapti deb bitta kodga qo'yaylik shuni. Ulgurmayapmiz-da, na fermamiz uchoti Navoiyda, Navoiyda ochganmiz-da, endi baqa zavodimiz Samarqandda, Namanganda qilganmiz. Ikkita viloyat tumanni hokim keladi-da, svet o'chirtiradi, gazni o'chirtiradi. Bu qarang, sizda Samarqandda qaysi tumanda? Jomboyda. Ikkinchisi? Ikkinchisi Yangiqo'rg'onda, Namanganda. Endi ikkita tumanda sizda quritish ishlab chiqarishi bor. Xatirchi Invest eksportniki zavod. Ha, Xatirchi Invest qatna registratsiyasi Navoiyda. Navoiydan o'tgan. Jomboy bilan Namanganda, To'raqo'rg'onda, to'g'rimi? Ayni sklatimiz bor-da. Ha, to'g'ri. Endi xomashyoni qayerdan olasiz? Xomashyoni Namangan, ya, Samarqanddan ham olamiz, Vodiydan ham olamiz. Slivani Vodiydan olamiz, mayizni Samarqanddan olamiz. Jomboyda Samarqand viloyatining xomashyosidan. Bu tushunmi? Namanganda Namangan viloyati xomashyosi. Yo, endi xomashyo Navoiy Xatirchidan ham olamiz, mayiz. Samarqandga olib kelamiz. Sizda o'sha ikkita tuman hokimi mendan eksport reja deydi-da. I, shu svetni ham o'chiryapti keyin. O'chiryapti-da, hech kim gapirmayapti, hech aytayapmiz, kimga murojaat qilishni bilmaymiz. Hech kim sotgansa yo'q bag'da, kim sol yordam berayotgan. Tap etib o'chiradi, ketdi. Nima qilishga hayronmiz-da, to'g'risi.
Buni bir ko'rib chiqish kerak-da, bo'lmasa GTDga qo'yib bersin, tamojni mayli, o'sha ko'rsataylik. Yangi qo'rg'on bo'lsa, yangi qo'rg'on. GTDga qo'yib bersin, tuman hokimi shu GTDdan ko'rib xursand bo'lib tursin. Ha, xursand bo'lsa, shu resul, lekin O'zbekiston bitta aktiv valyuta bitta joyga tushyapti-ku, endi kullasida kulgili holatda bu. Bu eksportni qo'llab-quvvatlash deganda ming mashaqqat bilan mehnat qilayotgan ishbilarmonga yordam berishni emas, o'z tumanining hisobotlardagi ko'rsatkichini tasavvur qiladigan hokimlarning ahvoli mana shunday. Ishqilib, yig'ilishdan keyin o'sha tadbirkorning zavodlariga butkul o't qo'yib yuborishmasa bo'lgani. Hokimlarning hurmacha qiliqlari mavzusini davom ettiramiz. Shu haftada Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani hokimi Fayzulla Yusupovning fuqaroga tarsaki tortgani aks etgan tasvirlar tarqaldi. Bizning Chiroqchi tumanimiz hokimini tomosha qiling. Nar tomonda tandirni tepdi. Ana oqkelaga kelyapti. Oqkelaklar kastim shimda bu qilgan ishini qarang. Buni qilgan ishini qarang mana. Bu Fayzulla Yusupovning ilk zo'ravonligi emas. U viloyat moliya boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlab yurgandayoq e'tiborga tushgan. O'shanda u Koson tumani moliya bo'limi boshlig'i Safarovni eshak, mol deya haqorat qilgan. Eng qizig'i bu holat viloyat hokimligida muhokama qilinib, Yusupov qat'iy ogohlantirilgan. Ogohlantirish uning o'ziga qanchalik ta'sir qilganini bilmaymiz-u, ammo kadrlar bilan ishlaydigan idoralar Yusupovning fazilatlarini yuqori baholab, Chiroqchi tumani hokimi lavozimiga tavsiya qilishgan. Yusupov ham o'z navbatida yuksak ishonchni oqlab, fuqaroning aftiga tarsak tushirilgan. Natija nima bo'ldi dersiz? Natija ayon, holat viloyat hokimligi apparat yig'ilishida keskin muhokama qilingan va Yusupovga xuddi mukofot berilgandek, kelgusida yana yo'l qo'ysang javobgarlikka tortilasan qabilida ogohlantirish berilgan. Yaqinda dolzarb 40 kunlik tadbirlari davomida ko'cha bezorilari va razborchiklar qo'lga olingandi. Aftidan hokimlar ichidagi ko'chalar qolib ketgan ko'rinadi. Shu o'rinda tasvirda ko'ringan ichki ishlar xodimining munosabati, aniqrog'i munosabatsizligi kishi e'tiborini tortadi. Agar zamon teskari aylanib, hokim fuqaroni emas, fuqaro hokimni urganda nima bo'lardi? Formadagi xodimlar yoppatalar o'sha fuqaroning qo'lini qayirib, tegishli joyga olib ketishar edi. Borli fuqaro u yerdan tirik chiqsa, bir necha yillik qamoq jazosi bilan siylanar, minbat hokim janoblariga tik qarolmaydigan tarzda tavbasiga tayantirilar edi. Katta kichik hokimlarning tizginsizligi faqat tarsaki tushirish bilan cheklanmaydi. Ularning qoshqovog'i butun boshli zavodlarni to'xtatib qo'yishga ham qodir. Buning misolini yuqorida tadbirkorning o'zidan eshitdingiz. Xo'sh, davlat boshqaruvining bu kabi misli ko'rilmagan usuliga qarshi qanday chora ko'rish mumkin? Odatda hech qanday. Rasmiy ommaviy axborot vositalari bunday dilxiraliklarni o'la qolsa yoritmaydi. Hamma umid ijtimoiy tarmoqlardan. Agar hokim buvaning sho'xligi telefonga tushib qolsa, yuqoridagidek intizomiy chora ko'rilishiga umid qilsa bo'ladi. Aks holda ko'pgina amaldorlar xuddi shu syomkaga tushib qolishdan hayiqib turadi. Lekin hammasi emas. Ochiqchasiga qo'lingdan hech narsa kelmaydi deydiganlari ham bor. Tushungan inson bo'lsa, o'zlaringa eng yaqin inson deb qabul qilinglar. Mening gaplarimdan kamak qidirmalaring, bir narsalar qidirmalaring og'ri bo'lib, qo'llaringdan balo ham kelmaydi baribir. Men o'ylanganim bilan choching oqaradi yo to'kiladi, xolos bu narsa. Avval boshda bu dag'dag'a Andijonga Dunyo sadolari xalqaro festivalni yoritishga kelgan jurnalistlarga qarata aytildi degan gap-so'zlar tarqaldi. Keyinchalik hokimlik munosabatida bu so'zlar boshqa insonlarga qaratilgan edi deyildi. Hokimning bu gapi boshqa davrada boshqa insonlarga qaratilgan edi. Tarmoqlarda tarqalayotgan videoda esa jurnalistlar aks etgan. Bu ishni qilgan jurnalist xato qilganini tan olib, videoni o'zidan o'chirdi. Andijon viloyati hokimligi axborot xizmati. Gapni qarang, hokim emas, jurnalist xato qilibdi. Xatosini tan olishga ham ulguribdi. Bunisi ham mayli. Hokimning gapi boshqa insonlarga qaratilgan edi degani nimasi? Boshqa insonlarga shunday muomala qilish mumkin ekanda? Sho'rlik axborot xizmatlarimiz vazifasi non yeyotgan idorai vazirligini himoya qilishdan iborat ekan, shuni salgina aql bilan bajarsa bo'lmasmikan? Festival maydonchasiga 6 ta kirish eshiklari tashkil etilgani, biroq jurnalistlar aynan san'atkorlar uchun mo'ljallangan eshikdan kirmoqchi bo'lgani haqidagi gaplar ham haqiqatga to'g'ri kelmasligini o'sha jurnalistlarning o'zlaridan eshityapmiz. Oddigina Beijingni o'z vaqtida yasab bera olmagan tashkilotchilardan boshqa nima kutasiz? Nazarimda festivalni Dunyo sadolari deya nomlashdan maqsad Andijonning dovrug'ini va sayyohlik salohiyatini dunyoga tanitishdan iborat bo'lgan. Bunga esa faqatgina ommaviy axborot vositalari orqali erishish mumkin edi. Shunday emasmi?
falan ming dollarga xonandalarni taklif etamiz u natijani ko'rsatishga kelganda shu qadar uquvsizlik qilamizmi? Ana dunyo savdosi festivalini mana tashkillashtirishdi, lekin mana pressani, ahvolni qaranglar, kirgizmayapti. Biz kimdan buyruq kelgan bilmayman. Bo'lmasam nima uchun chaqirgan? Nima uchun chaqirgan? Mana hammasi turibdi mana hamkasblar. Bo'ldi, yormaymiz bo'ldi deydilar. Yormaymiz deydilar. Yalmaylar, yormaymiz deydilar bo'ldi. O'zbekistonda taqilgan hamma kanallar, hamma videolar ham shular. Yo'q, yo'q, mayli, o'zlari syomka qilishaversin hammasi. Nima uchun taklif qildi bo'lmasa pressani? Kimga kerak? Ehtimol shu o'rinda mavzuga nuqta qo'ysa ham bo'lardi. Ammo qattiqqo'llik qilmasa iloji yo'q, hokim so'kib turmasa xodimlar ishlamaydi deguvchilar topiladi. Bu gapda jon bordir, biroq shu narsa aniqki, rahbardan qo'rqadigan emas. Rahbarni samimiy hurmat qiladigan xodim ko'proq foyda keltiradi. Bunga o'zim ko'p bora guvoh bo'lganman. Ikkinchidan, odatda o'z xatolarini tan olmaydigan, ularni yashirishga urinadigan rahbar o'ta qattiqqo'llik yo'liga o'tadi. Bunga o'zingiz ham guvoh bo'lgandirsiz. Qolaversa, hokimning tarsakisiga javob qaytara olmaydigan fuqaro, tomoshabin bo'lib turadigan ichki ishlar xodimi, qo'ldan hech narsa kelmaydigan jurnalist. Bularning bari hokimning yutug'i emas, balki shu millatning, shu davlatning fojiasidir. Va bu fojia uchun birinchi navbatda amaldorlarning o'zlari javob berishlari kerak. Qozog'iston axborot agentliklari tarqatgan xabarlarga ko'ra, kelgusi hafta Ostona shahrida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining navbatdagi maslahat uchrashuvi bo'lib o'tadi. Bu mavzuda gapirganda ikkita yo'nalishni alohida tahlil qilish mumkin. Biri bevosita O'zbekiston bilan Qozog'iston o'rtasidagi munosabatlar, yana biri ko'p tomonlama maslahat uchrashuvi. Qozog'iston ham hududiy, ham iqtisodiy jihatdan mintaqadagi eng yirik hamkorimiz. Mamlakatimizda qozoq kapitali ishtirokidagi 1043 ta korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Qozog'istonga eksportimiz 620 million dollar. Bu hamkorlar ro'yxatidagi 3-chi o'rin demakdir. Shuningdek, sheriklikda bir qancha qo'shma loyihalar amalga oshirilgan. Qozog'istonning Qo'stanay viloyatida Chevrolet avtomobillari, Olmaota viloyatida metal prokat ishlab chiqaruvchi zavodlar qurilgan. Bovurlarimiz bilan hamkorlik haqida gap ketganda, bu ikki mamlakat yetakchi sifatida mintaqa integratsiyasida hal qiluvchi rol o'ynashi kerakligi ta'kidlanadi. Bu vazifa qanchalik uddalanayapti? Ikkinchi ma'muriyat davrida O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi savdo aylanmasi salkam 2.5 karraga oshgan. Mana 2023 yil yakunlari bo'yicha O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi savdo aylanmasi 4.4 milliard dollarni tashkil qiladi. Shundan Qozog'istonning O'zbekistonga eksporti 3 milliard dollar, O'zbekistonning Qozog'istonga eksporti esa 1.4 milliard dollarga to'g'ri kelyapti. To'g'ri, endi bu ma'noda mana shu shakllangan tradisiya bo'yicha Qozog'istonning O'zbekistonga qilayotgan eksporti 2 barobar ko'proq, lekin uning teng yarmi mana shu 3 milliard dollarlik Qozog'iston eksportining teng yarmi bu asosan oziq-ovqatga, yana ham aniqlashtirsak bu bosh ahlidon mahsulotlarga, bug'doyga to'g'ri keladi. Ma'lumki, Qozog'iston SSR davridan beri bug'doy eksporti bo'yicha dunyoda yetakchi pozitsiyalarda. Endi qolgan nima bo'yicha O'zbekiston Qozog'iston o'rtasidagi savdoda bir nisbiy paritet mavjud. Endi bu tovar aylanmasi albatta shak shubhasiz O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi mana shu 4 milliard dollar savdo aylanmasi Markaziy Osiyodagi mana shu 5 ta davlat o'rtasidagi eng katta savdo aylanmasi hisoblanadi. Qozog'istonning boshqa Markaziy Osiyodagi partnyorlar bilan savdo aylanmasi O'zbekiston bilan mana shu 4 milliard dollar savdo aylanmasining demak yarmiga ham yetmaydi. Xuddi shunday O'zbekiston uchun ham Qozog'iston Markaziy Osiyodagi eng yirik savdo partnyori. Endi mana shu demak faktordan kelib chiqib O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlar kelajakda Markaziy Osiyoni shu ikkalasining shu haligi integratsion loyihasi atrofida jipslashishi va rivojlanishi mumkinmi degan savolga javob beradigan bo'lsak, balkim bir o'rta istiqbolda, o'rta olisdagi istiqbolda mana shu tomonlarning o'sha siyosiy irodasi bo'lsa, mana shunaqangi
Markaziy Osiyodagi ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy integratsion jarayonlar yuz berishi mumkin. Endi bu ma'noda O'zbekiston rahbariyati, shaxsan O'zbekiston davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyo davlatlarini integratsiya qilish bo'yicha eng ko'p faollik ko'rsatayotgan lider hisoblanadi. Maslahat uchrashuvlari haqida so'nggi 2-3 yilda dunyo siyosati Ukraina va Falastindagi voqealar prizmasi orqali tahlil qilinadigan bo'lib qoldi. Xitoy va G'arbning Markaziy Osiyoda faollashuvi, mintaqamizni koridorlashtirish loyihalari, buning afzal va mulohazali taraflari, yangi bozorlar topish zarurati, bularning bari istaymizmi yo'qmi, ana shu mojarolar o'chog'idagi voqealarga bevosita yoki bilvosita bog'liq. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yil sentyabrda Dushanbe shahrida o'tkazilgan 5-chi maslahat uchrashuvida O'zbekiston rahbari tashqi bozorlarga chiqishdagi muammolar va ularning yechimiga e'tibor qaratgan edi. С учётом географической отдалённости от основных внешних рынков доля затрат на транспортировку грузов в наших странах доходит до 50% от конечной стоимости товаров. В то же время среднемировой показатель не превышает 11%. В результате нашей экономики вынуждены нести транспортную нагрузку 2-3 раза больше, чем в развитых странах. Buning yechimi sifatida biznes uchun qulay bo'lgan oraliq tariflarni qo'llagan holda Xitoy, Janubiy Osiyo, Yaqin Sharq hamda Yevropa ittifoqi mamlakatlariga chiqadigan transport koridorlarini rivojlantirish taklif etilgan edi. Bunga imkoniyatlar mavjud, faqat umumiy yondashuv, oddiy qilib aytganda, bir yoqadan bosh chiqarish kerak xolos. Markaziy Osiyo davlat liderlarining maslahat yig'inlariga keladigan bo'lsak, bu loyihaning avtori prezident Shavkat Mirziyoyev 2017 yili mana shu Markaziy Osiyo liderlarini Toshkentga yig'ib, mana shu maslahat demak, shunaqa yangi formatdagi maslahat uchrashuvlarini tashkil qildi. Hozircha bu taklif qilinayotgan format konsultativ fikr almashuv formati, uning hali bir davlatlar o'rtasida institutsionallashgan yoki bir qandaydir boshqa ko'rinishdagi integratsiya tizimlari yo'q, lekin shunga qaramasdan tomonlar bu formatni rivojlantirish tarafdori. Shuni alohida ta'kidlashimiz kerak, Markaziy Osiyodagi integratsion jarayonlarning shu yerdagi ton beruvchisi bugungi kunda O'zbekiston bo'lib qolmoqda. Mana shu 2017 yildagi birinchi maslahat kengashi ham bizni mana shu prezidentimiz tomonidan chaqirilgan. Endi yaqin istiqbolda yoki o'rta istiqbolda bu maslahat kengashlari alal oqibat Markaziy Osiyodagi davlatlarni iqtisodiy integratsiyasiga olib kelishi mumkinmi? Yuqori ta'kidlaganimizdek, buni eng ko'p xohlayotgan O'zbekiston tomoni. O'zbekistonning xalqi ham, O'zbekistonning mana shu boshqaruv elitasi ham bu mana shu demak mana shu Markaziy Osiyoning integratsiyasini juda ko'p xohlaydi. Bizda bu matbuot ham, ziyoli tabaqamiz ham buni eng ko'p shu haligi matbuotda ko'taradi. Lekin boshqa davlatlar bilan agarda bizdagi shu zehniyatni, bizdagi xohish idrokini solishtiradigan bo'lsak, biz qo'shnilarda bunga bir O'zbekistonday qiziqishni hali kuzatayotganimiz yo'q. Mana masalan, mana shu Qozog'istonni oladigan bo'lsak, Qozog'istonda Markaziy Osiyoning iqtisodiy siyosiy integratsiyasini ga yondashuv ikki xil. Ularda bir qism Qozog'iston elitasining fikrlari sal bir xavfsirash ma'nosida, xuddi shunday boshqa respublikalarni ham oladigan bo'lsak, hali ularda vaziyat ancha pishib yetmagan, lekin qiziqish bor, xalqlarining ham qiziqishlari bor. Endi buning uchun albatta shu ularda ham vaziyat xuddi O'zbekistondagidek pishib yetilishi kerak. Mana shu vaziyat pishib yetilmaguncha hozirgi maslahat kengashlari biz yuqorida ta'kidlagan formatda, ya'ni konsultativ va fikr almashish formatida qolaveradi. Maslahat uchrashuvi ishtirokchilari o'zlari hal etishi lozim bo'lgan, hech kim chetdan kelib hal qilib bermaydigan masalalardan biri suvdan oqilona foydalanish. Hisob kitoblarga ko'ra 2040 yilga borib, ya'ni bor yo'g'i 16 yildan so'ng Markaziy Osiyoning ayrim mintaqalarida suv resurslariga bo'lgan ehtiyoj 3 barobar oshadi. Vaqt o'tishi bilan iqtisodiy zarar yalpi mintaqaviy mahsulotning 11% ga yetishi mumkin. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga qaraganda,
hozirning o'zida yo'q. Mintaqa davlatlari suv resurslari taqchilligi va undan samarasiz foydalanish oqibatida yiliga 2 milliard dollargacha mablag' yo'qotmoqda. Bu yoqda esa Qo'shtepa kanalining 2-chi bosqichi nihoyasiga yetay deb turibdi. 5 yildan keyin kanal to'liq ishga tushadi. Ko'rib turganimizdek, nainki umumiy tashqi siyosat, balki mushtarak ichki yondashuvlar ham kun tartibida o'ta dolzarb bo'lib turibdi. Davom etamiz. Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniyaning o'ldirilishi urush sari yana bir qadam bo'ldi. Aslidagi o'tgan yili G'azoda boshlangan qirg'in biron daqiqa to'xtagani yo'q. Ammo bu orada AQShning mislsiz qo'llab-quvvatlashidan va musulmon davlatlarining xuddi o'shanday mislsiz harakatsizligidan ruhlangan yahudiylar tobora og'irroq provokatsiyalarga qo'l urmoqda. Dastlab Eronning Suriyadagi konsulxonasiga zarba berildi. O'shanda 13 kishi, shu jumladan 7 nafar eronlik harbiy maslahatchi hamda Islom inqilobi muhofizlari korpusining yuqori martabali generallari halok bo'lgan edi. Mana endi tap tortmasdan mamlakat poytaxtiga zarba berildi. Eronning yangi prezidenti inauguratsiyasiga kelgan mehmon o'z rezidensiyasida o'ldirildi. Dastlab yuqori aniqlikdagi raketa zarbasi haqida gapirilgan edi. Keyinchalik rezidensiyaga bomba qo'yilgani, bu operatsiyaga oylar davomida tayyorgarlik ko'rilgani aytildi. Kuni kecha Eronda o'nlab xavfsizlik xizmati xodimlarining qo'lga olingani tizimda ayg'oqchilar bor degan mishmishlarning tarqalishiga sabab bo'ldi. Isroil bu qotillikka aloqadorligini tan olmadi, ammo Eronni va Livanni, darvoqa Livanga ham raketa zarbasi berilgan edi, mabodo qasos olmoqchi bo'lsa, to'laqonli urush boshlash bilan tahdid qildi. Shunga qaramay Hizbulloh Isroil tomon o'nlab raketalar uchirdi. Ular qanchalik talofat keltirgani aniq emas-u, biroq Isroilning javob zarbasidan so'ng 9 nafar tinch aholi vakillari qurbon bo'lgan. Menimcha katta urush xavfi yo'q. Isroil Amerika Qo'shma Shtatlari yordamida har uchala frontda, ya'ni Husiylarga qarshi yoki Hizbulloh harakatiga qarshi, Hamasga qarshi bemalol harbiy harakatlar olib borishi mumkin. Isroil juda katta yuqori aniqlikda zarba bera oladigan raketa texnologiyalariga ega va uning raqiblarida bunday imkoniyat yo'q. Shuning uchun bu guruhlar, masalan, Eron Islom Respublikasi katta miqdorda qurol-yarog' yetkazib beradigan bo'lsa, katta urush xavfi bo'lishi mumkin, lekin Eronning ham imkoniyatlari u qadar yuqori emas, balki uning o'zi ham Amerika Qo'shma Shtatlari va Isroilning birgalikda Tehronga qarshi harbiy harakatlar olib borishiga u qadar, masalan, tarafdor emas yoki istamaydi buni Eron. Chunki Eronning bu holatda parchalanib ketish xavfi mavjud. Chunki Eron ham, masalan, ko'p millatli mamlakat, bu yerda belujlar bor, mustaqillik harakat qilayotgan yoki Ozarbayjon millatiga mansub fuqarolar bor va bular ham uzoq yillardan beri, masalan, bir separatistik kayfiyatda yuribdi. Shuning uchun Eron, masalan, o'ziga nisbatan Isroil va Amerika Qo'shma Shtatlari harbiy harakatlar olib borishi yoki unga aniq zarbalar berilishini u qadar istamaydi. Lekin ayni paytda Jo Bayden ma'muriyati, ya'ni demokratlar Eronga nisbatan harbiy harakatlar olib borish payda emas, balki Eronni mana shu yadro qurollari bo'yicha avvalgi bitimga qaytarish tarafdori ekanligini aytyapti. Endi bundan keyingi ma'muriyat, agar mabodo respublikachilar keladigan bo'lsa, bu holatda Tramp ma'muriyati albatta Eronga qarshi Isroil bilan birgalikda, masalan, harbiy zarbalar yo'llash ehtimoli bor. Yodingizda bo'lsa, yaqin sharqda mojaro boshlanganda ko'pchilik Birlashgan Millatlar Tashkilotiga umid ko'zini tikkan edi. Vaqt o'tgan sari ma'lum bo'ldiki, BMTning rezolyutsiyalariyu xalqaro jinoiy sud qarorlari Isroil uchun sariq chaqachalik ahamiyatga ega emas ekan. Mana bu safar ham Birlashgan Millatlar Tashkilotining Livan bo'yicha maxsus koordinatori Janin Hennis Plashar Bayrutga uyushtirilgan zarbalar oqibatida ko'p sonli tinch aholi qurbon bo'lgandan qattiq xavotirda ekanini bildirish bilan cheklandi. Chunki bundan ko'ra keskinroq chiqishlar Janin xonimning o'zi uchun xavotirli bo'lishi mumkin. Axir Isroil shu paytgacha 278 nafar gumanitar tashkilotlar xodimlarini o'ldirganini u yaxshi biladi-da. Xo'sh, AQShchi, AQSh prezidenti Bayden Ismoil Haniyaning o'ldirilishi mintaqada o't ochishni to'xtatishga hissa qo'shmaganini aytdi va hol qo'yib qo'ygan farzandining ketini tozalashga chog'langan ota kabi O'rta Yer dengizi hamda Fors ko'rfazidagi qurolli kuchlarni shayxolga keltirdi. Mana shu tarzda Isroilning
puxta o'ylangan rejasi amalga oshayotgan ko'rinadi. Ya'ni oxir-oqibat Eronni urushga tortish va AQShning qo'li bilan uni yakson qilish. Lekin hammasini oliy hakam vaqt ko'rsatadi. Bu hafta sharhiyada e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.